degan edi. Bu safar qanday bo'ladi? Ko'ramiz. Kuzatamiz do'stlar, birgalikda tomosha qilamiz. Har ikkisi bir xil zarba, qanday ishonch. Umuman xavotir olayotgani yo'q Mirzamatov. Qanday lukki juda kuchli tarzda yo'llandi. Ikkilik zarbasi, ortidan high kick. Aslida rossiyalik jangchiga qarshi bahs olib borish kerak edi Shohasan Mirzamatov, ammo aytib o'tdik, ma'lum sabablarga ko'ra yetkila olmasligidan tizzada zarba o'tkazib yubordi. Ikkinchisi ham, uchinchisi ham vaziyatga referi almashish kerak. Andijonda, ikki bor Buxoroda so'nggi janglarni kuzatgan bo'lsak, Shohasan Mirzamatov barchasini birinchi raund